Obunachilarga salom. Mana bugun 3-sinfli o'rta ta'lim maktabida 25-may bitiruv kechasiga bag'ishlangan tadbir o'tkazilyapti. Hozir tadbirdan lavhalar kirib o'tamiz, ko'ramiz nimalar bo'lyapti. Uchinchi umumiy o'rta ta'lim maktabida mana hamma gavjum. Tadbirga tayyorgarlik kuchayapti. Hozir stadionga qarab kiramiz, tadbirni kuzatamiz. Mana boshlang'ich sinflarni hozir ko'rib turibmiz. Ustozlarning barchasi o'quvchilarni tartibga chaqirish bilan band. To'qqizinchi va joylarga kelinglar. Tayyorgarlik o'ta yuqori, o'ta katta tayyorgarlik ko'rilibdi 3-sinfli umumiy o'rta ta'lim maktabida. Hozir har bir o'quvchilar saflari to'g'rilashib, tartib-intizom bilan joylashyapti. Bitiruvchi 2022 degan yozuvlar shundoqqina qarshimizda turibdi. Bu inson mana Shuhratjon. Qizaloqlar, tadbir qatnashchilari. Mana bitiruvchi sinflar. 2022 yilda bitirishyapti. Mushebozlik boshlandi deb o'ylamanglar, shunchaki tufak. Abbos xizmatda ekan. To'y va marosimlar uchun Hornet, siz misiniz? Talep oluyor. Peki. Adam bir de bakayım ha. Thank you.
Bugün dostlar, bu gülşende bayramı ayyom o'zgacha. Mustaqil erkin chamanda gullagan xariyon o'zgacha. 3-chi maktab olinganda bu albatta bu tasvirga tushish kerak bo'lgan narsa. Hammaga taniqli bo'lgan haykalimiz. Zor. Mana dostlar, tadbir ichkari davom etyapti. Biz esa qaytdik.